Bozor bu xalqniki va undagi har bir joy pokiza va mahsulotlari halol bo'lmog'i zarur. Savdogorku bu prinsiplarga amal qilishga urinadi, ammo ba'zi bozor rahbariyati bu kabi o'z vazifalarini biroz unutgan ko'rinadi. Bozorni shaxsiy go'yo ijara pavilyoniga aylantirgandek tuyuladi. Samarqand viloyati Bulung'ur tumanidagi siz tasvirlarda ko'rib turgan bu bozor rastalari va do'konlarga e'tibor bering. Kelgan odamning chiqindi idishlaridagi to'la axlatning achigan hididan dumog'i bo'g'ilishi aniq. Kirish darvozasiga yuzlanar ekansiz, xudo ko'rsatmasinki, agar favqulodda yong'in sodir bo'ladigan bo'lsa, maxsus mashinalarning kirishi o'zi bir amr mahol. Ichkarida ko'plab rastalar ham belgilangan savdo joylardan ortiqcha betartib tashkil etilgan. Issiq kunda muzey gazli ichimliklar va muzqaymoq hojatxona yonida sotilishiga nima deysiz? Aqlimiz e'zozlaydigan non mahsulotlari ham yo'l chetida chiqib ketgan. Matbuot kioskasi atrofi chiqindilarga to'la. Bundan tashqari Muhim 24 ning ishonchli manbalari keltirishicha bozor nazoratchilari jumladan AZ ko'pincha mast holatda bozor atrofida tintirab yurarmish. Bulung'ur tumani buyum bozori raisi AU hamda ish yurituvchi QQ'lar esa tuman hokimi va hokimlikning bir necha bor bergan ogohlantirishlarga umuman e'tiborsiz qarab kelgan. Go'yo bugun bu ertaga boshqasi rahbar degan naql bilan. Xullas, Bulung'ur buyum bozoridagi tartibsizlik mutasaddilardan e'tibor kutmoqda. Bizningcha hozirgi bozor ma'muriyati o'z vazifasini unutgan ko'rinadi. Biz bu bilan kimnidir tagiga suv qo'yish emas, balki o'z vazifasi va mas'uliyatlaridagi ishlarni eslatish edi xolos. Xulosani o'zingizga qoldiramiz.